Bakam bozorga o'tib ketaveramiz sekin. Bo'lavering. Birinchi bitta shakar oldik. Makkalar nechi pul ekan aka? Akalar 120 dan hammasi aka. 120 dan. Makkalar nechi pul ekan aka? Jupiga 500 aytyapti. Jupiga 500 aytiladi. Xo'roz nechi pul ekan? Xo'roz 800 ming aka. Makyonchi? 300 ming kami bor. Bu qaysi oy aka bu? Bu bir tulay bo'ldi. Bir tulay. Mana sariqlar. Makkalar nechi pul ekan aka? Beravering. Syomkaga aka. Nechi pul aka? 500. 500. Makkalarchi? 500 dan. Bunisi nechi pul tog'a? Bor xolos. Bozorni ichida bitta. 1 million. Makyonchi? 1,5 million. Zo'r ekan mana xo'roz. Nechi pul ekan bu? Olloh. Nechi pulga? Nechi pul bo'ldi aka bu? Juda holatda bor ekan. Sanagan odam nima shunaqa qiladi? Nechi pul bo'ldi aka bu? 9 bo'ldi. 9 ming. Nechi pul ekan? 1,5 bitta beramiz aka. Ha, nechi pul? 1,5. 1,5 million. Qaysi oy bu aka? 18 yanvar. 18 yanvarda chiqqan. Bunisi aka? Ha, sizdanmi? Nechi pul ekan bu? Ha. Egasi yo'q ekan. Bular nechi pul ekan? Makonlar aka? Xo'roz aka? Xo'roz nechi pul aka? Xo'roz sotildi. Nechi pul deyapti? 350 mingga. O'zimizni akam olibdi. Salomat yo'q. Peki. Bular nechi pul aka? 1 million. Makonchi aka? Aka 700 ming. 700 ming. Munisichi aka? U mendan. Ha, sizdan emasmi? Nechi pul ekan bu? Ha, egasi. Nechi pul u? 1 million. Makonichi? 500 ming. 500 ming. Qaysi oy bu aka? Qo'sha dedi og'am. O'sha yoshiga. Ha. Pul ekan. Şerbeti kaynak. Şerbeti kaynak. Bular nechi puldan ekan? 500 mingdan kami bor. 500 ming. Oraya şerbeti kaynak. Bular nechi pul? Bular nechi pul ekan? Syomkaga ekan. Syomka qilyapti nechi pul? Qora bilan hamta. 300 ming. Bu qorachi? 700 bor. 700 ming. Qaysi oy aka bu? Qaysi oy? Tulaymi? 100 mingga beramiz, qorani. 300. Bering aka. Xo'roz nechi pul ekan aka? 700 ming. 700 ming. Qaysi oy bu aka? Qaysi? Qaysi oy? Nima? Ha. Tulay bu. Ha, to'lay bo'lgan ha. Pulingiz-chi? Cho'ja. Nechi pul bu? Ular 400 ming berdi. 400 mingga beryapman. Bunisi nechi pul aka? 1,5. 1,5 million. U orqadagichi? 3 million juda. 3 million. Bunisi makon? 100 dollar bering. 100 dollar. Yashaqqa o'tib olaylik aka. O'tib olaylik yashaqqa aka. Xo'roz nechi pul ekan aka? 100 dollar. 100 dollar. Bunisi aka? 500 ming. 500 ming. Qaysi oy bu aka? Noyabr. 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 Bunisi aka? Bu nechi pul aka? Nechi pul narxi? 200 dollar. 200 dollar. Bu o'qlarchi? 2 million deyapmiz. 2 million. 1 milliondan. Xo'rozchi? Bu nechi pul ekan tog'a? 1 million. Makonlarchi? Makonlar nechi pul ekan? Makon bittasi tuxumga kelib qolgan. 600 ming. 600 ming. Bunisi kechkiroq. Bir ikki o'tib ham beraveramiz uka. Adresni ham beraveraman. Akalar urushayotgan. Mana bu hamtanalar. Ha. Bular nechi puldan? Bitta ham kallani bermaydi. Mana shu, mana yelkak cho'qigan xolos. Bular nechi puldan? Bular 10 1 million deyapman, 18 deyapman. 800 ming. Ishqibozlarga nomer qoldiramizmi aka? Ha? YouTube'ga nomer qoldiramizmi ishqibozlarga? Bu shart emasmi? O'tib beramiz. O'tib beriladi uka. Bo'ldi, gap aka. Yurug'i juda baland yurug'i. Bu nechi pul aka tovon? 3 million. Makonichi? 500 ming. Makonlar nechi puldan tovon? 100 mingdan. Xo'rozchi? 1 million. Bu xo'roz nechi pul ekan aka? 500 ming. 500 ming. Qaysi oy bu aka? Mayski. Mays. Makon nechi pul ekan? Makon 500 ming. Xo'rozchi? Xo'rozdan 500 ming. Xo'roz ham 500 ming. Bunisi nechi pul ekan? 1,5 kam. 1,5 million kam bor. Bu nechi pul? 1 million. 1 million. Makonichi? Makon 500. 500. Bunisi aka? Makon? Makon 800 ming. 800 ming. Assalomu alaykum. Makon nechi pul ekan? Makonda 300 deyapmiz. 300. Kami bor. Kam bor ekan. Bular nechi pul tog'a? Makonlar? Egasi yo'qmi? Bunisichi? 400 kami. 400. Bu xo'rozlarchi? Xo'rozlar har xil 800 ming, 1 million kami bor. Bu ham shunaqami? Bu ham shunaqa. Bu nechi pul aka? Xo'roz nechi pul aka? 500 ming ekan. 500. Makonchi? Bu nechi pul aka? Sotib 500 kam. 500 kam. Qaysi oy bu aka? Xo'rozlar bor. Iyul. O'shalar bilan makoni bilan urushib Nechi pul ekan aka bu? Bu bizdan bir. Ha, sizdan emas. Import gul Xo'roz nechi pul ekan aka? Xo'roz sizdanmi aka? Ha, nima qilaveradi? Nechi pul ekan? 1 million 500 ming. 1 million 500 ming qilishdi. Qaysi oy aka bu? Bilmayman. Makonlarchi? Makonlar 200 mingdan baho. 200 mingdan baho qilishadi. Bu xo'rozchi? Xo'roz 1 million. 1 million. Ming baho bor. Mana. Makon tuxumdan. O'zim olmay qo'yaveradi. Bo'ldi, bo'ldi. Sekin ayting nomerni aka. 91 94 94 158 158 69 69 88 nechi? 88. 88. Aka telefon qilaverasizlar. Bo'ldi. 800 ming baho bo'ldi to'rovi. Bo'ldi. Tug'yapti makon. Qo'yapti ekan. O'yla oldim, oldi aka. Bu nechi pul ekan aka? 2 million deyapmiz. 2 million. Qaysi oy bu aka? Aprel. Aprel. Makon nechi pul? 250 ming. 250 ming. Xo'rozlar nechi pul aka? 350 deyapmiz. Bu xo'roz 350. 350. Makonchi? Makon 200 ming deyapmiz. 200 ming. Bu nechi pul aka? 300 ming. Bularchi aka? 800. Berikib ketmaysiz. Bering, bering. Bu nechi pul ekan aka? Sizdanmi aka? Yo'q, bizdan. Surichni Alisher mashinani urib olibdi. Egalari yo'q, menimcha, cho'ta. Qaysi? Shu aka. Nechi pul bo'lyapti aka? 4. 4. Bular nechi pul aka? 2 million. Bunisi 700 ming kami. 700 ming kam. Bu nechi pul aka? 500 ming. Bu nechi pul aka? Bu 1 million 200 ming. 1 million 200 ming. Qaysi oy aka bu? Oyim to'shni mayski. Mayski. Kelib turib, eshik tagida xatga sotyapti. Bu nechi pul ekan aka? Bu 1 million deyapti. Qaysi oy aka bu? Qaysi oy? May. Mayli. Bu nechi pul tog'a bular? Ertadan keyin hazil Xo'roz nechi pul aka? 2 million. Qaysi oy bu? 1. Nechi pul? Ha. Ha, bo'ldi. Ertalab Xorazmda kelgan. Hali Buxoroga kelgan yo'q. Kaftar bozor bu yog'i endi.